oldingizga bir kattakon bir maqsad qo'yinglar. To o'sha maqsadga erishmaguncha ortga qaramasdan faqat mehnat qilish kerak. Omad kelishini, osonlikcha YouTube'ga erishishlarini kutmasliklarini aytgan bo'lardim. 99% mehnat qilib, 1% omadga ishonchlarini aytgan bo'lardim. Chunki sportchilar hammasi mehnat bilan birga bo'ladi. Sportga kirib kelish tarixim ko'rish qobiliyatimni yo'qotganimdan keyin boshlangan. 15 yoshgacha sog'lom bo'lib kelganman. 100% ko'rish qobiliyatlarim joyida bo'lgan. Keyin o'sha boshimdan qattiq koptok bilan zarba olganimdan keyin ko'rish qobiliyatim yo'qolishni boshlagan. O'shandan keyin paralimpiya sportiga kirib kelishim boshlangan. Dadam aytib qo'yganlar, paralimpiya sporti borligi haqida. Menga juda ham g'alati tuyulgan, qanaqa ko'rmaydigan odam trenirovka qilishi mumkin, ko'rmasdan qanaqa biror narsa qilish mumkin degan savolni berganman dadamga. Keyin bor shunaqa sportchilar deb meni qiziqtirishga harakat qilishgan. Professional darajagacha chiqishim xayolimga ham kelmasdi. Faqat uydagilarim shu tushkunlikdan chiqib ketishim uchun, chalg'ishim uchun meni sportga qo'yishgan. O'zim ham shu maqsadda kelganman. Birinchi yoshlar Parosiy o'yinlarida boshlaganman. 3 ta oltin medalli 3 ta yo'nalish bo'yicha qatnashib qo'lga kiritganimdan keyin o'zimga bo'lgan ishonch yana ham o'shanda ortishni boshlagan. Parij olimpiadasida oltin medal olishimga Tokio olimpiadasi sababchi deb bilaman. Chunki Tokioda ikkinchi o'rin bo'lib qolganman. 9 santimetr yutqizganman braziliyalik raqibimga. O'shanda ham xursand bo'lganman, ham yig'laganman. Nimaga? Chunki birinchi o'rinni rosa olgim kelgan. Unda birinchi yosh ishtirokchi bo'lganman. 22 yoshimda olimpiadada ishtirok etganman. Bo'larkanki mana birinchi o'rinni qo'lga kiritsam deb havasim kelgan. Birinchi o'rin olgan sportchilarga bu olimpiada men yutaman, birinchi o'rinni olaman, birinchini hech kimga bermayman degan o'sha kundan boshlangan menda juda ham katta motivatsiya. Ko'rmaganimiz uchun trenirovkalarning har bitta narsasi biz uchun qiyin bo'ladi, chunki professional darajaga chiqishimiz kerak. Bu professional daraja qanaqa, biz uchun sog'lom inson qanday harakat qilsa, biz ham xuddi shunaqa harakat qilishimiz kerak. Bu bir kunlik kun emas, bu 8 yillik mehnatdan keyin olingan oltin olimpiadaniki. Bir kunlik trenirovkani qoldirish ham, bir kunlik rejani buzish ham sizni maqsadingizga erisha olmasligingizga sabab bo'ladi. Sport hayotimning yarmi oilam bo'lsa, yarmi sport bo'ladi. Armrestling qiziqqanman boshida. Sababi o'sha to'g'risi televizorga ko'rib qiziqardim. Armrestling sport turi bilan o'zim uyda shug'ullanardim. Shu sport turi bilan bironki mana qatnasharman degan maqsad bo'lgan. O'zi aslida keyinchalik bu maqsadni ro'yobga chiqarish uchun men o'sha Navoiy o'sha Ximik stadioniga borishga qaror qilganman. Trenerimga o'sha Toshkentdan telefon bo'lgan, paralimpiya sporti ochilibdi va shunga agar shogirdlaring bo'lsa tayyorlagan o'sha paralimpiya qatnashishadi deganda menga o'sha birinchi murabbiyim aytganida qanaqa sport ekan deb boshida qiziqqanman. To'g'risi yengil atletika qanaqa sport o'zi u, nima o'tamiz biz degan narsa rosa qiziq bo'lgan boshida. O'sha birinchi o'sha 2009-yil Toshkentda o'sha musobaqa bo'lgan, O'zbekiston chempionati, o'sha xalqaro paralimpiya qo'mitasi shaxsan butun respublikani chaqirib, o'sha paralimpiya O'zbekiston chempionati bo'lganda o'sha birinchi qatnashishimda o'sha birinchi o'rinni olib, birdaniga o'sha zbornik komandaga qabul qilishgan va shu bilan meni sportim boshlangan va qiziqishim boshlangan. Bu paralimpiya o'yinlari juda ham katta musobaqa hisoblanadi. Har bitta o'sha har 4 yillik musobaqa men uchun juda ham katta musobaqa va men bu olimpiyadaga bitta umid bilan ketdim. Sababi o'sha men qiz farzandlik bo'lishim kerak edi va qiz farzandimga bag'ishlayman degan maqsadda oltin medal olishga 200 barobar harakat qildim. Eng qiyinchiligim shu oilamizdan uzoqda bo'lganimiz bizga qiyinchilik tug'diradi. Sababi yil 12 oy o'sha tayyorgarlik mashg'ulotini o'tab boramiz. Lekin oilamga rahmat deyman, sababi bu darajada masalan turmush o'rtog'ini kutib, sabr qilib, o'sha musobaqalarga ketganda duo qilib o'tiradigan ayolni menimcha har bir erkak hurmat qiladi. Bunda masalan o'zi yarim soat bo'ladi paralimpiya o'yinlari, masalan bizning klassda. Shu yarim soatda ichidan 4 yillik mehnatni chiqarib bilishimiz kerak biz. Oltin medalni olganingizdan keyin masalan o'sha medal to'qiladi-yu, to'qilgandan keyin gimnimiz yayraydi. O'zbekiston madhiyasi. O'shanda ko'zingizdagi butun o'sha 4 yilda qilgan mehnatingiz, azoblaringiz, masalan, qiyinchilik hammasi bir zumda unutiladi va keyingi paralimpiya o'yinlariga yana umid paydo bo'ladi sizda.